Uydagilar tug'ilgan kunimga sovg'a qilishuvdi. Xafa bo'lmaysan, endi ozgina ishlatilgan deyishovdi. Ko'ryapman. Yap yangi noutbuk. Qirilgan, chizilgan joylari yo'q. Buni qarang o'zingiz. Ha yo'q, ey uka, bu рабочий bu. iFixdan olishgan, aniq. 100% iFixdan olib kelishgan sizga. iFix nima u? Bilmaysizmi iFixni? Mana mana shu ukam iFix bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, mana shu noutbuklarda hammasi рабочий, lekin ko'rib turganingizdek yangidan farqi yo'q. Agar игровой kerak bo'lsa, Core i9 240 Hz игровой ekranlari bilan, uni ustiga 8 GB RTX video kartalari ham bor. Ko'ryapsizmi, assortiment juda ham keng uka. Ko'rdingizmi uka, qayerdan olishganini noutbukingizni? Bular narxi ham qimmat bo'lsa kerak. Yo'q, narxi ancha arzon. Misol uchun, bularni yangisi 500 dollar bo'lsa,